Har ikkisi g'alabali seriyaga ega, mag'lubiyat yo'q. Birinchi raund boshlandi. Aytib o'tilganidek, Hotam Boynazarovning bazasi belbog'li kurash va buni MMAda ajoyib tarzda qo'llayotgan vakillarimizdan biri sanaladi. Albatta, Xotambek Boynazarov ayni damda O'zbekiston MMA vakillari ichida eng uzun g'alabali seriyaga ega jangchilar qatoriga kiradi. 12 g'alabali seriya bu ancha muncha gap degani, chunki UFCga yaqin turgan jangchilarimizdan biri. Ha, Wire Warriors chempioni. Chempioni. Magomed Habib Ramazanov esa u Yaxshi. Zarbasi yaxshi. Chap qo'l, aniq. 5 g'alabali seriya qayd etgan Magomed Habib barcha g'alabalari muddatdan avval, 4 ta g'alabasi birinchi raundning o'zidayoq, umuman hakamlar qarorigacha jang qilmagan bu jangchi. Demak, bugun test yoki testdan o'tishi mumkin yoki Mana o'zining belbog'li kurashini ko'rsatib qo'ydi mana, do'stlar. Demak, birinchi urinishdayoq takedown amalga oshyapti. Ha. Ha, do'stlar. Mana bunday vaziyatda ajoyib foydalanadi Hotam Boynazarov. Panjarani ushlamaslikni aytdi referi. Nazoratni amalga oshirishga harakat qilyapti Xotambek. Biroz qiyin bo'lyapti albatta. Yana bir takedownga harakat qilib ko'radi. Chiqib ketdi albatta Ramazonov. Otabek Boynazarov Hamza Chimayevning sparring partnyori hisoblanadi. Buni ham eslatib o'tamiz. Kerakli o'sha mashg'ulot yig'inlariga aynan Xotambekni Hamza Chimayev taklif etadi. Oh, ehtiyot bo'lish kerak. Yaxshi. Navbatdagi takedown amalga oshish arafasida bo'ynini berib qo'ymaslik kerak. Gilyotinaga o'tib ketish arafasida, yo'q. O'xshamaydi bu yerda gilyotina. Xotambek hammasini to'g'ri qildi. Yon tomondan nazoratni amalga oshirishadi. Back mountga o'tib ketyapti. Boynazarov. Qulatyapti raqibni. Boynazarov, lekin ushlab turish oson bo'lmayapti. Shunda shuncha chandiqni ko'ryapmiz Magomed Habibning tanasida. Juda kuchli tizza zarbalari. O'sha Wire Warriors chempionlik kamari uchun jangda ozarbayjonlik Tohir Abdullayev bilan ham jang xuddi shu ssenariy ostida kechgan edi, do'stlar. Otam Boynazarovning birinchi murabbiyi Azizbek Mirkomilov hisoblanadi. Hozirda Nurullo Mirzayev qo'l ostida mashg'ulotlar olib boradi. Shuningdek, TK MMA Fit zalida Husan Majlimov qo'l ostida ham tayyorgarlik olib boradi, do'stlar. Klinch holatida tizza zarbalarini yo'llayapti Xotambek. Astoydil harakat qilyapti chiqib ketishga. Ramazonov yaxshi nazoratni amalga oshiryapti. Boynazarov, umuman olganda, Boynazarovlar polvonlar Hozir sulolasi yaxshi. sanaladi. Back mount. Qiyin holatga tushiryapti raqibini Xotambek. Ha, Zarbalar. kerak mana shunday zarbalar. Bo'g'ishning imkoni bo'lmayaptimi? Zarbalar yo'llayverish kerak. Ha, do'stlar, ha. Davom etmoqda ketma-ket zarbalar bilan Boynazarov. So'nggi 10 soniya, biroz vaqt. Biroz vaqt yetmayapti-da. Referi ham o'zi aktivlik so'radi raqibdan. Bo'lmasa jangni to'xtataman dedi. Va Shu tariqa birinchi raund o'z poyoniga yetyapti. Ustunlik Hotam Boynazarov tarafida. Og'ir jang bo'lyapti dog'istonlik jangchi uchun. Lanmoqda do'stlar. Eslatib o'taman, bu jang asosiy jang bo'lgani uchun 5 raund bo'lib o'tadi. Va haftadan 5 raundgacha cho'ziladimi degan savol ham uyg'onib qoldi birinchi raundda ko'rib. Ertaroq tugay qolsin, albatta. Otambek Boynazarov g'alabani ertaroq nishonlasin deb umid qilamiz. Ha, yuqoridagi fikrimni tugallab olaman. Boynazarovlar polvonlar sulolasi sanaladi. Ukasi Odilbek Boynazarov Takedown. ko'pkari, ya'ni uloqchi, otasi ham Ne'mat polvon, yanglishmasam agar, mana shunday polvonlar sulolasidan. Va ikkinchi raundda ham jang parterga ko'chyapti. Ustunlik hamyurtimiz tarafida. Zarbalar bilan davom ettiryapti Hotambek Boynazarov ushbu holatda. Ajoyib. Back mount. Mana endi vaqt ko'proq. Mana endi Hali to'liq o'ta olmadi oyog'i. Ah, o'tkaza olmadi. Ramazanov tutib qoldi. Yaxshi. Kerak mana shunday hammerfistlar. Yo'q, yo'q, bermaydi, bermaydi. Ha. Zarbalar. Hozir pozitsiyani yaxshilashga harakat Kimurami? qilyapti. Hotambek va Kimuraga Kimuraga o'tib ketyapti. olmoqda va jang o'z poyoniga yetyapti do'stlar. Ajoyib g'alaba. Hotambek Boynazarov muddatidan oldin Kimura bilan jangni o'z yakuniga yetkazyapti. Do'stlar, albatta ushbu ajoyib g'alaba bilan tabriklaymiz barcha barchani. Eng qizig'i, raqib taslim bo'lish belgisini bermagan ekan va norozi bo'ldi referidan hozir jangni to'xtatgani uchun. Referi esa menimcha qulog'iga "Men seni sog'lig'ingni o'yladim" deb qo'ygan bo'lsa ajab emas. Ha do'stlar, mana takroriy lavha. Kuzatamiz. Qani? Mana Kimuraga o'tib ketayotgan bir palla. Kimura. Va mana mana baqirgan ekan. Baqirgan, lekin mana norozilik bildirgan, hozir ko'rasiz. Taslim bo'lmagani uchun, aynan taslim bo'lish belgisini bermagani uchun norozi ekanligini aytgan menimcha. Lekin o'zi baqirish ham mumkin emas o'zi aslida. Referi istalgan vaqtda jangni to'xtatishi mumkin. Nima bo'lganda ham 13-g'alabali seriya va 13-chisi yana bir mag'lubiyatsiz jangchi ustidan bo'ldi. Bu albatta oddiy g'alabadan ko'ra ming chandon yaxshiroq. Ha do'stlar, Mangu ligasining ilk turniri mana shunday yuqori notada yakunlanyapti do'stlar. Markaziy jang Hotam Boynazarov g'alabali seriya davom etadi. Navbatdagi jangi esa albatta okean ortida, Amerika Qo'shma Shtatlarida UFCda bo'lishini istardik. Bunga u juda ham yaqin.